Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Bugungi videolik Urganch shahri Dehqonbozor rayonida g'ishtdan qurilgan bino 4-qatida ajoyib xonamiz alohida alohida ikki xona kvartira sotib chiqdi. Durumumuz Dehqonbozor Med kollejning ko'chasi bor, строительный kollej. Esa inshaalloh birin batafsil tushuntirib o'tsak, obunachilar. Obunachilar, kvartalni to'liq tushuntirib o'tsak, 4-qavat g'isht dom. Xulosa, bismillahir rohmanir rohim deb obzor ko'zlar. Bu yerda kir mashinalar, кухонный mebellar qo'yilgan. Ajoyib bundan Samsung firmani холодильник imiz, gaz plitamiz, konditsionerimiz. Bilimsa kelsak, balkoni, bundoq кладовка si bor ekan. Bunisini balkonimiz. Eski dom, 30 yillik dom, obunachilar. Ayakdamiz yog'och pol, прихожка zonamiz, mehmonxonamiz joylashgan ekan. Divan, televizor. Faqat холодильник olib ketiladi ekan. Спальня, yana garniturlar. Yuvinish hovli, domisi, demir kater, vanna, раковина, unitaz, balyer bor. Shunda bo'ladi narxi 355 million so'm, lokatsiya Dehqon bozor. 88 601 70 70 aloqa chiqarsa. Sog' bo'ling, omon bo'ling.